Assalomu alaykum. Qalaysizlar? Yaxshimisizlar? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Xudo xolisi yaqin Toshkentga boraman. O'shaning uchun ko'p qilib narsa jo'natyapman. Bular hali yarmini kecha kargoga tashlab keldim. Video olishga ulgurmadim, afsuski. Bugun qolganlarini ko'rsatyapman. Xullas, nimalar olib ketyapman o'zim bilan, nimalar bo'ladi? Bitta chekkadan boshlab ko'rsatdimas. Obязательно stretch apparat olaman, yonida stretch bilan birga. Stretchlar O'zbekistonda afsuski yaxshilari juda ham qimmat. Mindorolari mundoq qis yirtilib ketadi, o'shaning uchun o'zim bilan olaman. Sotaman ham har doim, bilasizlar, xullas stretch kesadigan apparat. Kakaoni bu safar yaxshisidan topdim. 10-12% yog'li. Ya'ni buni kachislasi juda ham zo'r degani. Kakaoda eng birinchi kakaoni yog'lilik foiziga qaraladi va qancha ko'p bo'lsa shuncha yaxshi. Mana bu pichoqdan o'zim ham master klassimda ishlataman, o'shaning uchun ko'p qilib oldim. Xohlaganlar sotib olish uchun, chunki ishlatganimda bilishadi buni yaxshiligini, i sraz so'rashni boshlashadi. O'tgan safar ham shunaqa bo'lgan edi, o'shaning uchun ko'p qilib oldim. Undan keyin kollagenlar har doim sotishda bo'lgan. Bundan keyin ham bo'ladi. Mana bu kollagenlar. Bundan, kстати, bitta klientim olgan edilar, o'zlari ichib. Undan keyin hamma qarindoshlarga maqtagan ekan va ular ham zakaz berishibdi shafron ikkalasini. Bundan bir 10ta, bundan 5tami yo teskarisim. Xullas shunaqa zakaz beruvdilar, ko'p qilib olib jo'natib yubordim Dilfuzga. Ya'ni bunaqa ko'p olganga qaraganda kachistasi yaxshiligini bilsanglar ham bo'ladi. Sut idish. Ya'ni to'g'riroq sut qaynatadigan yoki kichkinagina mana shunaqa sut shunga o'xshagan narsalar qaynatadigan kokos yog'i, ele mana olib ketaman. Nima edi? Sedana kapsulalari, gijjaga qarshi kapsula, omega ham bor edi, omegani jo'natdimman. Mana bu bitta klientim zakazlari. Bu reduza slishkom ko'p to'kiladigan sochlar uchun shampun. Mana bular, bu ham reduzani ikkinchi liniyasi. Bulardan afsuski hozir xomashyo kelmayotganiga chiqarishmayotgan ekan, oxiri bu. Olib ketyapman bularni ham. Sut ko'paytiradigan choy, sut ko'paytirishdan tashqari, конечно, bolalarni gazini ham oladi. Magnezium, kalsium, D3 vitamin aralashmasi, B vitamin komplektatsiyasi. Bu yerda ko'rganingizdek, B vitaminlarining hammasi bor ichida. Kimda nima yetishmovchiligi bo'lsa, o'shanga ishlatishingiz mumkin. Choylar borganingizda o'zim chiroyli qilib choylar damlab beraman. Turkcha qahvalar, xudo xolasi, bulardan ham damlab beraman. Keyin mana bunaqa idishlar. Mikser bilan blender tanishtirmasam ham bo'ladi. Qozonlar bor, bundan o'zim ham olib ketyapman. U yoqda sotishda ham bo'ladi. Atirgul suvi va atirgul yog'laridan tayyorlangan kremlar. Atirgul suvini, atirgul yog'ini bilasizlar, millionlab yillardan beri go'zallik uchun ishlatiladi. Eminna o'shalardan tarkib topgan eng yaxshi markalardan bittasi Turkiyada. Nomi ham o'shaning uchun Rosens. Osilib qolgan ko'z tegidagi mishoklar uchun krem. Ekstrenli krem 10-15 kunda foydasini ko'rsatadi. Mana bu krem menga sovg'a qilishdi aslida. Buni nimaga deb qo'yib qo'yman, bolalar qo'yishgan shekilli mamam bilan. Or qoldiruvchi plastlar, buni har xillari bor, bir kuzda ham bor. Mana bunaqa tarozi oldim o'zimga. Uyimda tarozidan ko'p yo aslida. Yoqib qoluvdi, oldim xullas, bundan ham sotishda bo'ladi. Oyoq yorilishiga qarshi krem, mana bunaqa asal idish oldim. Sotishga ham oldim. O'zimga ham yoqdi, uyga ham oldik. Mana, mana bunda asal sop qo'ysizlar, bunda qisil asali chiqadi, xo'p. Так, mana bunaqa juda ham chiroyli idishcha. Qo'l kremi hozir mana bunaqa dvoynoy paket, yonida pomadasi sovg'a ekan. Surmalarimdan ozgina qoldi. Hozir buni ham xomashyosi kelmagani uchun chiqarishmayapti. Xolodilnigimizda doim bo'ladigan mana bu ikkita vitamin, multivitamin bilan prokupa, immunitet ko'taruvchi va bolalarda xotiralarni yaxshi qiluvchi, undan tashqari yana yaxshi anaqalari bor, zestlari bor tarkibidagi vitaminlardan kelib chiqqan holda. Mana bu narsa pasta. Buni hozir eminni kasal ko'paygan paytda sovg'ala boshlandi. Ayni vaqtda buni ishlatishi juda ham ko'p sotganman va yaxshi foyda bergan hammaga. Aslida bitta tanishim zakaz qiluvdilar boshida, ulardan keyin ancha muncha klientlarim ham olishgan. Buni Dilfuzdan olsanglar bo'ladi.
soch, ya'ni ro'mol teyit sochlar uchun keratin sprey, keratin va arganli sprey, bu ikkalasi aralashgan va alohida-alohida argan va keratinli sprey bular ham. Keyin men bularni ko'rsatib o'tdim, buni har gal ko'rsataman, yo yana bir marta ko'rsatib ketdi qoling. Qaranglar. Bu naturalning zubni past. Mamunisi ham naturalning zubni pasta. Naturalligini qattan bilsa bo'ladi. Mana bu tadagi mana bu yashil chiziqchalardan kimyoviy moddalar qo'shilganlarda qizil, ko'k yoki qora bo'ladi. Bunga ahamiyat beringlar o'tganingizda. Bunaqa bo'lishi kerak emas. Biz ham mana olib qo'yganmiz, yotibdi. Biz o'zimiz mana bilan ishlatamiz, hozir kelmagan qilib. Mana bilan tish problemasi uchun buni milk qonash uchun ham anaqasi bor. Buni og'iz kirlanishiga qarshisi ham bor. Undan ham jo'natganman. Dilfuzdan olishingiz mumkin. Mamandan buni qanaqa anaqalarga buni mana tish oqartiruvchisi bor i повседневный kunlik ishlatadigan misvoklarga ham bor. Bunisi именно qanaqadir problemali tishlarga og'izdan hid kelishiga qarshisi mana bu hozir juda ko'rmayapman. Yo uni qarab qo'ysoq qo'yman shekilli yo'q. I mana bu yerda qoniydigan anaqalarga tishlarga mana bular повседневный og'zingizda hech qanaqa problema bo'lmasa повседневный olib ishlatsangiz bo'ladi. Omega 3 siropi agar kapsulasini icholmasangiz siropini ichsangiz bo'ladi. Terasonni maqtamasam ham bo'ladi, ko'pchilik biladi. Pedikyurni bor o'zim ham ishlataman. Bu yerda nimalar bor yana ko'rsatib o'tdik. Oyoqni teyini tozalaydigan tirnoq oladigan, keyin oyoqni teydigi lishni yorilib ketgan joylarni olinadigan britvasi, bu yerda zapas lezviyasi, mana bu pilka, ba'zan oyoq tirnoqni ustlari g'adir-budir bo'lib gribok bo'lib ketadi, o'shanga qarshi pilka va mana bunaqa tirnoq chetini tozalaydigan gribok uchun esa mana bu narsani ishlatsangiz bo'ladi. Minimum 3 oy, maksimum 6-12 oygacha davolaydi, ya'ni gribokka stepeniga qarab. Keyin mana bu kollagenli sabun, sovun. Kollagenli sovun, kristal hindi yog'lari, mana bu semirtiradigan choy, bundan ham har gal so'rashadi, har gal ikkita jo'nataman va sotiladi. Mana bunisi dog' ketkazuvchi kremlar, bittasi yuzdagi, bittasi vujuddagi. Vujudingizni qaysi tomonda qanaqa dog' bo'lsa, hammasini ketkazadi. Shunaqa gaplar, mana bu sprey ko'rsatmanman, mana bu sprey oyoq spreyi. Yana kremi ham bor edi, oyoq kremi yo'q, uni ham kecha jo'natib yuboraman shekilli. Oyoq kremini surib, kechqurun yotganingizda kunduz kuni sprey ishlatsangiz bo'ladi, oyog'ingizni hidini ham terlashini ham ketkazadi. O'zingizlar ehtiyot qilinglar, yaxshi kunlarda ko'rishinglar. Allohga omonat bo'linglar.